davo istab oning umri ikromi hasratda bulg'ay ado istab necha yurdim adashib to'g'ri yo'ldan bezari zamon tutib bilgimni yo'lga solsa deb bir rahnamo istab yor istab husning guli tobuldi jahon mulkida paydo shu parizod soldi ana ishqi boshima kulfat savdo qildi ana faryod bilmam nasfat odam eding osfonida ko'zlar shalo qilding meni bir bog' shira husning shaydo jilva qilib ijod layli bilan shirin chiqmas yorim omonat bir zarra maqom men bir qachon teng bo'lur ishq ichra jahonda majnun ila farhon Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. O'zingizni tanishtiring. Men Fazilat Ahmedova, Jizzax viloyati Tiyoqli qishlog'idanman. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Musiqa havasmi, muhabbatmi, kasbmi? Hammasi ustoz. Hammasi? O'zbekiston davlat konservatoriyasini an'anaviy xonandalik bo'limini tugatganman. Ha, bilinib turibdi. Ma'lum. Juda ham go'zal ijro bo'ldi. O'zingiz ham go'zal ekansiz. Rahmat. Ijro ham. Ovorim bor, mana shu o'zbek san'atini, musiqa san'atini shedevrlaridan shunga yetganingiz o'zi katta bir jasorat bo'lyapti. Rahmat ustoz. Endi hammamizni ongimizda, quloqimizda, dilimizda buyuk ustozlar aytgan qo'shiq bu asar. Shuning uchun boshida sal men tortinibroq turdim desam bo'ladi, aylanmaganim, lekin keyin bu yog'ini qoyil maqom qilib aytdingiz. Ko'z tegmasin. Rahmat. Ko'z tegmasin. Qadimiy bitta o'zbek so'zi bor-ku, kumiringiz bormi? Kumir degan. Kimga havas qilgansiz? Shu musiqaga. Kimga havas qilgansiz? Endi qadamlaringizni qo'yib kelayotgan paytingizda. San'atkorlarga. Ustozlarning hammasiga havas qilganmiz. Endi juda ham sevib tinglaydigan ustozlarimdan Barno Isoqova va Ummu Gulsum. Masalan, bir singil Ummu Kulsumdan bo'lsa, agar هذه ليلتي وحو المهايات بين ماض من الزمان وآتي الهوى أنت كله ولا ماني فاملأ الكأس بالغرام وهاتي. rahmat. Ustasiga baribir, ha? Bravo. Ustasiga baribir, bravo. Nima qilamiz endi? Tanlov o'zingizdan? Demak, hamma aylandi, ha? Qanaqa qilib o'zimizga oldiramiz endi? Endi bejiz. Biz to'rtta bo'lsak, bu kishi bitta bo'lsa.
kimni komandasiga borsangiz ham brilliant bo'lasiz. Fayzi bo'lasiz. Hammani tanlasam bo'lmaydi. Yo'qda. Ustoz, shu fursatdan foydalanib ustozlarimga, turmush o'rtog'imga, ota-onalarimga yashang. rahmat aytmoqchiman. Hozir onajonlarim, bolajonlarim tepada turishibdi. Xush kelibsiz. Sizlarni hammalaringiz yaxshi ko'radi. Xush kelibsizlar. Men avvalo chiroyli aytib olishni o'yladim. Sizlardek insonlarni oldida, lekin birinchi bo'lib meni qo'llab qayrilganlar uchun ustozni tanlayman. To'ppa-to'g'ri. Ura! Chin yurakdan. Bu komandani bir ajoyib bezagilardan biri bo'lasiz. Omad. Ha? Rahmat. Biz rozimiz. Rozimiz. Ura! Gap yo'q, do'st emas. Do'st emas. Yashang. Xush kelibsiz. Omad sizga. Omad tilaymiz, sog' bo'ling. Liboslar yarashgan bo'ladi. Zo'r, hammasi zo'r.